Ismim Abdurahim. Jaloliddin personajiga ovoz berganman. Agar hamma tayyor bo'lsa, boshlasak ham bo'ladi. Jaloliddin personaji har tomonlama menga o'xshaydi. Ko'rinishidan tortib xarakterigacha juda ham talantli bola. Gap. Xuddi mani olib, shundoq multfilm qilib qo'yganga o'xshashadi. Mana shu yerda pomidor bor edi, ko'rmadingizmi? Ha, katta xushxuylikda. Rosa kulib ovoz berdim o'shanga, chunki hansirash orada "Voy, qo'yvor, hey, nima qilyapsan? Qutqaringlar!" degan joyi bor. Yugurishini o'zi juda ham kulgili. Qayerga eding? Voy, voy, Sehrlandiya! Sehrlandiya! Sehrlandiya bu yangi yilning asosiy tomoshasi.